Yolunsuz ey desen, kaç onu yakay desen, etkin canım, etkin canım. Seni oylap bunun, yarışmaydı günüm, yarım ey, bana canım ey. Sensiz olmaydı günüm. Vay, keling Yıldızcan. Selamun aleyküm. Yaxşı mısınız? Yaxşı mısınız, abla? Tuzun musunuz? Tinçliyim mi? Bugün kelinizle kelinizi uyuya bağırdık. Şu kaynatan cüneyim yaxşı koyardı beni. Hey, bir soğut yapmış oturdular ben bile. Hey, şu pekçe kaynatan kızıdan başka hiç nesi verme geliydi bende. Bugün kayıtışımızda ikisi etki kazı bir olsa deyin. Kuzum geçenmeyi kaldım. Şimdi akamın hürmeti var. Rosa hürmet kılama akamın. İlini bab çıktım. Hey, bana asabı boşlar zallı terk etsin. Tadam! Vay, biktin. Yaşını değil mi? Kaçın, vay. Ne, kaçın ben ya? Vay. Vay, ey, kaçın. Ha? Kaçın. Kaç. Gereğe basma kası. Ya, sileke ilin olup ku. Koysa işçi. Biktin ne yapmazsınız ya? Vay, biktin. Vay, kudayım, ey. İşli mi kelim? Ne oldu? Ne oldu? Kelinim kazgı boş karangı bugün. Ama mümkünmez. Doktor mümkünmez degen. Bari ne? Bari. Vay bari yukarı ne? Kudayım ne? Vay kudayım ne? Oldu. Arlaşını kara bunu ya. Ay. Buldu buldu. Mümkünemez. Mümkünemez degen. Kudayım ne? Başım gibi. Bala buldu kum. Uff. Çarçak gittim Hayatım vakiyeler get ola Sözler deray azmaz bir yola Aslında erkek de kızca edem Çay ham kıyalma zeblen
o'zim bilanay joyi bu g'aroyib beka bola voy ancha buncha voy ishlar o'rganib oldim ulg'aya ichida shohman beg'uborman yomonligim yo'q beozorman ahmoq kelancha demanglar meni shundayligimcha baxtiyorman ichida shohman beg'uborman yomonligim yo'q beozorman ahmoq kelancha demanglar meni shundayligimcha baxtiyorman Yıldız ekende. Yıldızge hem yok diyemiz de. Yok. Ay tabi. Ana tanıştırıp koydum. Şimdi şu Laçin'in aktrisası buldum da. Güzel apam kızı mı? Cüda okşaydı. Yok. Beçerano. Onasiga o'xshagan, a? Mana, bitta gap aytayim, oya. Xo'sh. Ovqat mazasiga gap yo'q. Yo'q. Rahmat, xotin. O'yin tat ko'rmasin. Ay can, bu ovqatni chi? Milliy taomlarni ovqatiga o'xshatdim. Uyda tayyorlanganga o'xshamaydi-de. Yo'q, a? Mana qarang. Dadajonim bilan oyjonim mening taomlarimga o'rganib qolishgan. Yo'q, e? Oyjon? Farhod akam osh yaxshi ko'radilar. O'sha uchun o'z qo'llarim bilan pishirib berdim. Shuncha ovqatni nima qilasiz? Mana mazza qilib yedik. Rahmat sizga qizlarim. Umringizdan barakat toping. Rahmat. Farhod aka, sizga tayyorlagan ovqatim yoqadimi? Rahmat. Oyjon, menimcha mullakamlarga ovqat yoqmadi. Nega unaqa deyapsiz? Chunki boshqacha qiliq qildilar-da. Bu qilig'i yoqdi degani. Ko'rmayapsizmi? Balki Londonda boshqachadir. Bizda shunaqa. Farhod jonimizga qo'y go'shtli, mol go'shtli ovqatlar juda ham yoqadi. Oshni zo'r pishiribsizlar, deyapti. Ana. Qanaqa bo'lsa bizda shunaqa. Mullakam nimadir so'rayaptilar. Tuzi ko'pa? Unaqa deyotgani yo'q. Ovqatni salati bo'lganda unda ham zo'r bo'lar deyapti-da. Salat zakaz qilmoqchisiz-da, Osinjon. Sizga tayyorlagan ovqatlarim yoqqanidan juda ham xursandman. Juda ham xijolat bo'lib ketyapman. Baribir men zo'rman, a? Mendan kelgan. Hay Osinjon. Bu ovqatni qanaqa pishirgansiz? Retseptini ayting-chi. Qobiliyatli insonmasligingizni uydagilarga ayting. Yaratgan meni shunday qobiliyatsiz qilib yaratgan deb ham ayting. Tan oling, ayting. Ayting. Gapiring, nimaga jim o'tiribsiz? Zakaz qilganingizni ham ayting. Voy. Mullakamlar tuzi ko'p bo'pti, deyaptilar. Yo'q. Tuzi yaxshi, oyjon. Pasmas. Xo'p.
Endi aytmoqchi edim. Oltinga teng taomlar. Sizlar ikkovlar oshni rosa maza qilib pishiribsizlar. Farhodaga kerak bo'lsa yana so'b beraman. Oling. Yo'q, bo'ladi. Oling, oling, yana so'b beraman. Rahmat, bu 3-chi porsiya edi. Bo'ladi shu. Nega tushmaysan? Qornim to'ydi. Voy kelinay, ovqatingizga gap yo'q. Zaryona, qanaqasini ishlatdingiz, kelin? Xo'sh. Xo'sh. Oyjon, qanaqa zaryo bo'lardi? Har holda mashinaning yog'iga ishlatilgan zaryo emas. Kelin, ovsiniz meni pishirgan ovqatlarim oldida sizni ovqatingiz chipuha deyapti. Voy oyjon, qayerdan bildingiz, ichim o'qidingizmi oyjon? To'ppa to'g'ri, chipuha bu ovqatingiz. Meni ovqatlarim oldida. Kelinglar, eng yaxshisi bu temani boshqa kunga qoldira qolamiz. Agar hozir davom ettiradigan bo'lsak, kimdir yon ketadi. Men bir joyga chiqib kelay. Yog'i hidi ko'ynimga yoqmayapti. Ey, noziksizlarda. Xudoyim. Voy, yog'i hidi dedimi? Yog'i hidi kelyaptimi, oyjon? Ha, osh bo'lgandan keyin yog'ni hidi kelmay, nima hidi kelsin, a? Hozir bir daqiqada kelaman. Endi pirojni yesang ham bo'lardi. Ol. Endi ovqatlansang ham bo'ladi. Endi ovqat yeysan. Voy, voy, tamro ovqat yemadingmi? Aniq bilaman. Milliy taomlardan zakaz qilgan. Korobkasini qatga bekitgan ekan. Uxlayotganimdan foydalanib zakaz qilgansan. Xo'sh, topaman. Rasa pishiqda bu juda ham. Bu odam ekan. Qayerda bo'lishi mumkin, a? Bu odam. Tepadan ekan. Ovsinjon. Bu yer oshxona. Siz qidirayotgan joy narigi tomonda. Axir shunchalik ham adashadimi odam degani? Meni Londondagi uylarim oldida. Siz uyingiz o'sha joy. Bilaman. Siz oyjon moshkichir yigilar kelganda milliy taomlardan oyjoningiz dastavka qildirganlar. Ana o'sha dastavka qilib bergan bolangiz Sergeli 7-da psixushkada yotibdi. Bilmaydi bu ilismi. Qachongacha dastavka qilib bergan bolalarni psixushkaga jo'natasiz? Bilmaydi bu ilisdi. Hamma narsani bilaman. Qatga bekitgan bo'lishingiz mumkin. Deb bahonami? Oy. Ey, bahona qilmang. Qarashinichi buni. Ha, kelin. Hey. Nima bo'ldi o'zi? Hey. Yaxshi o'tiribsiz, oyijon. Ha. Rahmat. Dasturxonni yig'maslik uchun bahonada. Unaqa demang. Balki rostdan ham to'liq tutayotgandir. Oyjon, bitta bulam homilador. Hamma homilador bo'ladi. Ana qaynisinglarim ham homiladoru. Ha. Ey oyjon,
homiladorlik payti qanaqa bo'lishini bilasiz-ku. Bahonada e'tibor bermang. Ha, o'zini avaylab asrab yurish kerak-da. Sal narsaga endi e'tibor berish kerak emas-ku, oyjon. Qo'ying o'zim olaman. Bu gapingiz to'g'ri. Lekin men kichkina o'g'limga homilador bo'lganimda shunaqa yurgandim. Shunday qilib, 2 kundan keyin kichik o'g'lim tug'ilgandi. Balki qizdir, oyjon? Voy. Yo'q. O'g'il. Aniq bilaman, o'g'il. Bo'laqa. Bo'laqa desiz. Voy. Dadasi yaxshi boringa. Xo'p. Albatta o'zimiz ehtiyot qilamiz. Siz uchun. Va ovqat uchun. Dadasi bugun vaqtliroq kelasiz. Sizni intizorlik bilan kutadi. Kutadi? Ha? Kim kutadi? Xo'p, xotin. Bo'lmasa yaxshi o'tirgin. Xo'pmi? Xo'p. O'zim keyin bir aylantirib kelaman. Xo'pmi? Siz ham yaxshi boring. Xo'p. Yo'laringiz bexatar bo'lsin. Xotin, tinchlikmi? Ha? Sen bilan shu kunlarda urushib qolmaymizmi? Yo'q, hazillashdim. Ha. Tez kel. Xo'p, xo'p, ketdim. Ofsin, tinchlikmi? Kechki pijamalarni kiyib, qayerga ketvos? Xohlasangiz, sizga berishim mumkin. Voy, men unaqa narsa kiya olmayman. Arzon narsa meni qichitadi. Bilasizmi, menga arzon matolar g'ashimga tegadi. G'ashimga. Voy jonim, bu Collinsdan olingan. Collins? O'zingiz bilsangiz yaxshi bo'lardi. Temen, kir qilas. O'zi kiru. Oy. Assalomu alaykum. Va alaykum assalom. Ha, kela boshlar qayoqqa? Biz buni siz uchun pishirgandim. Voy, rahmat. Baraka toping. Voy, o'zim o'rgilay. Buni siz uchun olgandim. Voy, rostdanmi? Voy, sizlarga rahmat, kelin boshlar. Biz magazinga hozir shunday. Shoshmanglar, kelin boshlar. Ichkariga kiraylik, bafirji gaplashaylik. Kim bo'lasizlar? Qani ketdik. Oyjonni ko'ramiz. Qani yuringlar oyjonni ko'rib. Keyin ketasizlar. Xo'p, kelin boshlar. Voy, o'zim o'rgilaysizlardan. Qani? Qani kiraylarchi? Hamisha aql inoq bo'linglar. Hammani havas kelsin sizlarni ko'rib. Voy toba. Voy opajon, kelinlaringiz adashib qolishgan ekan. Ushlab olib kelyapman oldingizga. Voy, nima qilib adashib yuribsizlar? A? Qo'llaringizda nima bu? Mayli, sizlar bora qolinglar, men tushuntiraman hammasini o'zim. Xo'p, qani boringlar. Boringlar. Tez. Keling bu yoqqa. Qani? Aylanib ketay opajonim. Opa, kelinizni farzandiga paypoq olib chiqayotgandim. Voy. Ko'chada ko'rib qoldim. Qarang biroq shirinligini. Voy, menga qarang, Ranoxon. Hali tug'ilmagan chaqaloqqa narsa olish qanday bo'larkin? Baribir tug'iladi-ku. Choy olib keldim. Assalomu alaykum. Va alaykum assalom. Oyjon, shu desiz, ertalab turdim, qarasam sochim to'kilyapti. Choy qo'yvaring. Keyin nima qilishni bilmadim. Londondan olib kelgan maskani surdim. Sursam, tirnog'imdagi lakim ko'chib ketdi. Qarang, tashvishlaring. Laklarimni yangilab surib oldim. Keyin qarasam, oyog'imdagi lak bilan to'g'ri kelmayapti. Ey, bechora. Unga surdim, belim shunaqa og'ridi, oyjon. Bilom gapirmang, kelin. Men ham ertalab azonda turdim. Bolam istimas chiqqan ekan, uni tushirdim. Taksida o'qishga jo'natdim. Kiyimlarini dazmol qildim. Keyin jumrak buzilgan ekan, uni tuzatdim.
keyin anov Yo'ldosh Tajang xotini bor-u, o'shani xotini meni mehmonga chaqirgan edi. Esimdan chiqibdi. Do'kondan chiqsam, sizlarni ko'rib qoldim. Voy. Voy. O'zingiz ancha urintirib qo'yibsiz-da. Nimasini aytasiz? Voy. Bera qoling qo'lingizdagilarni. Voy. Assalomu alaykum. Voy, kelin. Kelinim chimagiray. Voy, sekin. Ha, yaxshimisiz? Ran opa? Siz turmush qurganmisiz? Qurganman, lekin ajrashishimga sal qolgan. Erim shunaqangi doim xayrparast edi, bilasizlarmi? Qachon qaramasa, o'zim yuribman, dirdi. Men kelaman, keyin sen borasan, dirdi-da. Shu ketgan bo'yicha dondirash yo'qolib ketdi bu. Ketgani ham yaxshi bo'ldi. Xuddi jinlarga o'xshab meni qo'rqitardi-da. Eriz nima ish qilardi o'zi? Erim fokus-mokuschi edi. Shu ketgan bo'yicha yo'qolib ketdi. Fokus-mokuschi bo'lib. Ana. Menga yaxshi bo'ldi. Ishsiz edi. Ertalabdan kechgacha fokus-mokusga o'tirardi. O'g'lim bilan baxtliman, kelin. Adashmasam, yaqinda nevarali bo'ldingiz, a? Qizmi, o'g'ilmi? O'g'il. Ismi nima? Talgat. Talgat. O'zbekmi ekan? Kota nevarasi necha yosh? 9 yosh. Yo'q. Unda 3-chi sinf bo'lar ekan-da. Xuddi shunaqa bo'ladi. Men esa kelinlarimdan o'g'il kutyapman. Qizlarimdan ko'nglim to'q. Qizlarimdan ham o'g'il kutyapman. Baribir ham o'g'il navara boshqachada. Voy, shuning uchun ertaga kech duo qilaman. Ha. Biz dadasi bilan xudo xolisa, agar kelinlarim o'g'il tug'ib bersa, mashina olib bermoqchimiz. Voy. Ha? Oyi, choyingiz bormi? Yo'qman, choy dama bering. O'z qo'ysiz-chi? Bering, qo'ysiz-chi olsin-chi. O'zim damlayman. Men yangi cho'nakka choy damlab beraman. Men yangi cho'nakka choy damlab beraman hozir. Hozir. Yo'q. Voy, men damlayman. Men damlamoqchiman. Ana. Talash ish qilishadi. Shunaqa kelinlarim bor. Kelinlarim nima o'zim o'rgilay. Voy! Bahona qilyapsiz-a hozir? Jinimisiz? Boshlandimi? Voy! Voy! Chuqur nafas oling, Oyjon, boshlandi. Voy! Ya! Yaxshi o'tiribmiz, rahmat. Ha, yaxshimiz. Voy, qanaqa yaxshi o'tiribman? Oyjon! Yo, yaxshi o'tiribmiz deyapman, o kelin. Voy, xudoyim. Chuqur nafas oling. Chuqur nafas oling. Chuqur nafas oling. Chuqur rostdanmi? Oyjon, boshlandi. Voy. Voy o'lmasa. Voy o'lmasa. Voy. Hayotim voqealarga to'la. O'zlab beray ozmoz bir yo'la aslida erkak to'y qizcha edim choy ham quyolmas deb lab piyola yangi oyilam birama joyi o'zim bilan joyi bu g'aroyib beka bo'lib voy ancha buncha voy ishlar o'rganib oldim ulg'aya vaqtida shohman beg'uborman yomonligim yo'q beozorman ahmoq kelancha demanglar meni shundayligimcha baxtiyorman vaqtida shohman beg'uborman yomonligim yo'q beozorman ahmoq kelancha demanglar meni
shunaqa gaplar biz tomonda. Ichida shohman, beg'uborman, yomonlik